Topar Labo 2023, rangi Dark Moon Blue bo'lsa kerak. Holati o'ta ideal. 41 ming пробег da, salonlari o'ta chiroyli holatda. Ballonlari holati. Kuzovlari yangi, tunukalar qatirib qo'yilgan ekan. Holati o'ta ideal holatda Labo. Pul topadi. Pul topadigan boyvachchalarning mashinasi bu. Mashina 70% оформление ga sotilar ekan. Narxi qancha? Narxi 6800 kami bor. 6800 kam bor. Mashina top toza, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Metan ballonlari o'rnatilgan. Ha, telefon nomeringiz? 41 ming yurgan. 41 ming. Telefon nomeringiz? 94 94 155 155 33 20. 33 20 155 33 20.